Annyeong O'zbekiston. Ismim Muhammad. Bugun sizlar bilan Koreyaning ertaklar olamiga sayohat qilamiz. Tayyormisiz? Ha, siz tayyormisiz? Unda ketdik. Larda kayfiyatni ko'tarish va muzdelik bahsh etish uchun shunaqa narsalar o'ylab topishibdi. Parkimiz kartasi. Qatga borsa bo'ladi. Mana bu yerga. Birinchi manunga boraylik, birinchi manunga. Amerikanskiga. Amerikanskiga borib ketdik. Qaja. Everland parki Koreyaning eng katta parklaridan bittasi hisoblanadi. Bu yerga Koreya kelgan odam albatta ko'rish kerak, men o'ylashimcha. Juda ham ajoyib joylar. Kartada ko'rdim. Amerikanski gorka bor ekan, unga chiqmasdan iloji yo'q, lekin juda qo'rqaman. Qani ko'ramiz hozir, borib ko'raylik hozir. Express degan attraksion juda ham xavfli, yurak ko'tarmaydiganlar kerak emas menimcha. Hozir mana T-Expressga chiqmoqchimiz. Ochiq juda ham ko'p ekan. T-Express juda ham oldin qurilgan, hammasi taxtadan, juda ham qo'rqinchli. Qani ko'ramiz, qanaqa bo'lar. Ko'ylagim rangim bilan bir xil bo'lib qolgandir. Juda ham qo'rqinchli ekan. Bunaqasini hali chiqib ko'rmagandim. Bir taxminan 5 minut tugamaydi, yuryapti, tugamaydi. Kelinglar, Koreyaga kelsalaring albatta chiqib ko'ringlar, lekin maslahat bermayman. Bu bilmayman, tasavvur qilish qiyin bo'lgan narsa bu. Bosh ko'tarib bo'lmaydi, qimirlab bo'lmaydi. I'm just too late.
to'rtta qahramonlarim magazinda emas. Har xil. Pandalar, nomaq chiroyli. Nimalar bor? Juda ham Koreya xalqi shunaqa narsalarga qiziquvchan bo'ladi. Kenga boradigan joyimiz Zootopia. Aliona. Hayvonot bog'i ham bo'ladi. Oddiyroq qilib. Ani borib ko'ramiz qanaqa hayvonlar bor ekan. Aytishlariga qaraganda hayvonlarni ko'rish ularda sal boshqacharoq ekan. Avtobusga chiqarganmiz. Yosh bolalar uchun bundan zo'r joy bo'lmasa kerak menimcha. Park juda ham katta, qatni ko'rsatishni bilmayapman. Harakat qilaman parkda aylanib hamma joyni ko'rsatishga. Park nechi pulligini albatta ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bir kunga kattalar uchun 54 ming won, yosh bolalar esa 43 ming wondan to'lab kirishadi. Kechki biletlar bor, ya'ni soat 5 dan keyin kattalar uchun 45 ming won, kichkinalar uchun 36 ming. 2 kunlik bilet ham bor ekan, ya'ni masalan bugungi bilet olsalar, ertaga ham kirishga imkoniyat bo'ladi, chunki park juda ham katta, bir kunda bittadagi hamma narsani ko'rib chiqish juda ham qiyin. Ya'ni bunoqa ochiriqda juda ham ko'rib chiqish qiyin bo'ladi. 2 kunga bo'lsa kattalar uchun 84 ming won va kichkinalar uchun 67 ming won. Endi bu pul, ya'ni ichkariga kirgandan keyin hamma narsa bepul. Ovqatlanishdan tashqari, ya'ni birikkita narsalar bor, ularga alohida pul to'lash kerak, lekin asosiy parkdagi attraksionlarning barchasi bepul, o'sha pul ichida hisoblanadi. Biz albatta universitet tomonidan kelganligimiz uchun bizga bepul yo'llanma berishdi. Yaxshi ko'rgan hayvonlarimdan bittasi panda. Hozir Zootopiyada pandalar bor ekan, ko'rgan ketyapmiz.
Koreyada juda ham pandani yaxshi ko'rishadi. Turli xil dasturlar, ya'ni bozorlari ham bor, aynan panda haqidagi. Pandani juda ham yaxshi ko'rishadi. Negadir? Ayniqsa Kung Fu panda shu multikdagi qahramonni juda ham hurmat qilishadi. Juda masalan, ko'chalarda yursalaring ham pandani haykalini ko'p joylarda ko'rishlaring mumkin. Judayam isib ketdi, lekin shuni odamlarga yordam bo'lish maqsadida mana bunday ajoyib qistiroq qurdim. Park bo'ylab hamma joyda shunaqa narsalar qo'yib qo'yishgan. Suv haydab turadi. Zo'r narsa lekin. O'zbekistonga ham narsalar qo'yish kerak. Parklarga, ko'chalarga. Juda ham ajoyib o'tyapti. Qatga borishni bilmay qoldik. Park juda ham katta, qaysi biriga o'tib chiqilar ekanmiz deb. Kunni yarimni ham ancha o'tkazib qo'ydi. Ko'p narsa ulgurmayapmiz lekin. Atmosfera, odamlar, hamma narsa faqat odamga kayfiyat bag'ishlaydi xolos. Zo'r. Kechki payt kelib, aylanib yurgani park.
joyda attraksionni kechyapti. Aylanib qatlarga dira olib borar ekan. Үлкен болғандықтан кішкене жүруге шаршайсың да енді. А так плей вообще прям супер. Қайсы аттракцион көпірек ұнады? Сол Комната страха и T-Express, жаңа роллер костер. Шанс болса, тағы да келуге әрқашан да азыр. Әңкірді Эверленд-нен, оны тұрып оңғыр аңызыман, Эверленд-ға теге маңыз түріптің бе сарамды маңқу, нөлі кигілді теге маңызы нөлі жуасырынды, яқан 오늘 주말이다 보니 사람이 많아서 비즈니스에는 조금 아쉬웠지만 그래도 되게 재밌었던 것 같아요. 특히 롤러코스터는 짱입니다. 지금 이제 오늘 교파이다. 얘네 계속 홀리무스. 아기야, 슬라랑 카리에 계속 나처럼 쭈루이다. 지금 이제 오늘 날이야. 진짜 그래서 가려 왔다고 다. Очень красивый большой парк, все очень понравилось. Но когда пришли на T-Express, да? Да, это самая большая горка здесь. Просто все перевернулось в этой жизни. Все разделилось на до и после. Очень советую. Это было шикарно. It was so fun and interesting. And I was so scared about the roller coaster. And okay. T-Express, yes? Yeah, I felt so tired after that. But it was so fun and I was happy because of that. Lost Valley, it was so, so fun. And this fellow I bought from here and I'm so happy. Fun and interesting. ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਆਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਵਾਰ-ਵਾਰ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਜਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਆਵਾਂਗਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਸਦੇ ਦੁੱਗਣਾ ਇੰਜੋਏ ਕਰਾਂਗਾ ਔਰ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਵੀ ਇੰਨਾ ਇੰਜੋਏ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਇਆ ਆਲ ਆਫ ਥਿੰਗਸ ਸੋ приехали мы утром и получается все пошли туда куда хотели было очень интересно везде животные все вообще мне понравилось очень. Я сюда, наверное, еще вернусь с друзьями или вообще, ну, я обязательно вернусь сюда. Бүгін Сеул шахрыдағы Эверланд паркіге тәжірибе бердім. Менің жүдеген уақытымыз мароқлы өтті. Lekin tarzidan uzr so'rayman. Ko'p narsa, ko'p attraksionlarga tushishga, uni ko'rsatishga ulgurmadim, chunki kech kelganim sababmi yoki bu park juda ham kattaligi uchunmi? Ulgurolmay qoldim. Keyingi safar balki kelib ko'rsatishga harakat qilaman. Sizlarga obuna bo'lib like bosib to'xtamasalar, albatta men ham videolar chiqarishda davom etaman. Yana qayerda ko'rishamiz. Anyong O'zbekiston.